O'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligi qarori bo'yicha har yilning noyabr oyida qandli diabetga qarshi kurashish oyligi o'tkaziladi. Undan maqsad mazkur yo'nalish bo'yicha tibbiy profilaktika ishlarini yanada kengaytirish, aholining tibbiy bilim va madaniyatini, qandli diabet kasalligini tashxislash va davolash samaradorligini oshirishdir. 14 noyabr kuni Respublika ixtisoslashtirilgan endokrinologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Samarqand filialida ochiq eshiklar kuni tashkil etilib, barcha istovchilar qandli diabet bo'yicha zarur maslahat va tashxis yordamini olishdi. Men Boboyeva Malohat shu shifoxonada avvalam kelib davolandim. Qand miqdorimni tekshirtirish uchun shifoxonaga keldim yana qaytadan. Bugun ochiq eshiklar kuni bo'lyapti ekan, lekin ochirit ko'p lekin. Ko'rik boshlanganiga 1,5 soat bo'lganiga qaramasdan shifokorlar 50 dan ziyod fuqarolarning qonida qand miqdorini aniqlab, ularga tahlil natijalarini topshirishmoqda. Bugun qandli diabetga qarshi kurashish kunida biz ham o'z sog'lig'imiz uchun qon topshirdik. Sizda qand miqdoringiz 5-4, hammasi joyida, xavotirga o'rin yo'q, normada. Qandli diabet nima bu? Sog'lom turmush tarziga rioya qilmaslik, noto'g'ri ovqatlanish va bir qator kasalliklar natijasida ikkinchi tur qandli diabet rivojlanadigan bo'lsa, asosan bolalarda virusli infeksiyalardan keyin yoki bo'lmasam autoimmun kasalliklar fonida birinchi tur qandli diabet rivojlanadi. Bugun ochiq eshiklar kuni, barcha bemorlar kelib shifoxonamiz laboratoriyasida o'zlarini qondagi qand miqdorini aniqlatishi mumkin. Bundan tashqari barcha endokrin kasalliklarni tekshirtirish maqsadida endokrinolog ko'rigiga yozilishlar mumkin, kirishlari mumkin. Bundan tashqari bir qancha homiylarimiz bemorlarimizga kerakli bo'lgan dori vositalarini tarqatyapti. Bugungi ko'rikda aholi tibbiy ko'rikdan o'tkazilish bilan birga mutaxassislar tomonidan qandli diabetning birinchi va ikkinchi turi, uning klinikasi va bir-biridan farqi, shuningdek ushbu xastalikning kelib chiqish sabablari, oqibatlari hamda profilaktikasi haqida batafsil ma'lumotlar berildi.